Assalomu alaykum ustoz. Savol bermoqchi edim. Bu yerda xodim dedingiz, частный предприятие, biznes investor dedingiz. Ko'pchilik etap o'tadi. Biz ham xodim bo'lganmiz. Hozir частный предприятие o'tgan yilgi daromadimiz bo'yicha shunga, lekin bu yil уже biznesga xodimlar olib investitsiya qilyapmiz biznesga. No biznes hali pul keltirmadi. Nimaga? Долгосрочный. Lekin shu o'tayotganda har bittasini hozir analiz qildimda, o'tayotganda mana xodim частный предприятиеga o'tayotganda xodimlik anaqasini topayotgan pulini yo'qotadi. Частный предприятие mana hozir u yoqda biznesga o'tayotganimda, bu yoqdagi foydamni biznes yeyapti, lekin biznes hali pul keltirmayapti. Men o'ylaymanki, ertaga biznesdan investorlikka o'tayotganda ham biznesdan pul chiqarib investitsiyaga tiksam, biznesimning pul уже daromadi kamayishni boshlaydi, investitsiyada долгосрочныйga keyin bu pul olib keladi. O'shani qanaqa qilib kontrol qilsa bo'ladi? Чтобы risk bu har bittasida risk katta bo'ladi-da. Xodim bo'lganingizda oylik olasiz, bo'ldi, riskingiz bo'lmaydi. Частный предприятиеga o'tganingizdan keyin riskingiz oshib ketadi. Ertaga yana xodim bo'lib qolishingiz mumkin. Biznesingiz o'xshamasa. Shunda nima qilish kerak? Zo'r. Shunaqa ismingiz nima edi? Ma'rufjon. Shunaqa narsa ko'tardingiz, rosa xursandman. Ya'ni odamni tushunyapti, shu ritm bilan ketyapmiz, hammasi yaxshi ketyapti. Bu yerda ikkita ko'rsatkich bor. Bitta narsani tushunib olishinglarni xohlardim. Jahongir akaning bitta gapi bor. Почему у тебя миллионы нет? Почему у тебя миллиарда нету? Потому что у него духа нету. Bu qattiq ko'rsatkich. Bu ilmni harakat bilan bog'laydigan narsa. Ilmli bo'lishingiz mumkin, zo'r bo'lishingiz mumkin, taksistlik qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Duh narsa harakatga yo'llaydi-da, o'sha aytayotgan narsani o'tkazadi. Prosta bu tegidagi negizini tushuntiryapman. Lekin qachon o'tish kerak desa, ishoning, Jahongir akaning o'zlarida duh bo'lgani bilan eng katta qo'rquv o'sha insonlarning o'zida bo'ladi. Faqat u qo'rquvga qarshi yura oladigan anaqasi bo'ladi. Demaydi, duhi bo'ladi, ya'ni o'tiradigan energiyasi bo'ladi. Boksyorlarda ham xuddi shunaqa. Eng zo'r boksyor, eng qo'rqadigan boksyor bo'ladi o'zi asli. Nega? Chunki o'sha boksyorlik holatida o'sha qo'rquvni yengib o'tadigan nima o'ylab topgan bo'ladi, strategiya o'ylab topgan bo'ladi. Asosan Mike Taysonni agar ko'rgan bo'lsanglar, menga bitta musht tushishi, yuzimga yoki qatimgadir musht tushishi meni eng katta imkoniyatimni yaratadigan strategiyam degan. Ya'niki menga kimdir agar ushlayotganda bitta ursa, men eng 100% effektivnessga chiqadigan nuqtam degan. Bu nima degani desa, qo'rquv bo'ladi-yu, qo'rquv bitta kalta yegandan keyin ketadi-da. Biznes ham xuddi shunaqa. Riskdagi biznesda ham bitta musht yeyishingiz bor-ku, energiyangizni anaqangizni oshirib yuboradi, uyqularni qochirib yuboradi. Adrenalinni yoqadigan narsa beradi, zo'r. Adrenalinni yoqadigan narsa beradi. Endi qachon o'tish kerak o'tga? Qaysi payt o'tish kerak desa, har doim odam nima qiladi? Risklarini baholaydi-da, qaysi periodda, qaysi etapda o'tish kerakligini opredilyatsiya qiladi. Odatda men 70 ga 30 deyman. Hozir 70 ga 30 da qanaqa olgansan desa, haliga aytganimda 3 ta 8 da strategiyasi. Hamma 3 ta 8 da olsangiz, hamma 3 ta 8 ga 33% dan nima bo'lingan? Taqsimlangan. Hammasida 33% deydi. Demak, men xodim bo'lgan paytimdagi keladigan $1000 oyligim manba etapga keyingi etapga o'tayotgan $300 limitiga chiqish kerak degan strategiya qiladi. Ya'ni ikkinchi biznesim minimum 30% foyda keltirayotgan qiymatga olib chiqish kerak. Qaysi etapdan bo'lsangiz ham. Ana o'shandan keyin jump qilish kerak, ya'ni sakrash kerak deydi. Unga endi duh kerak endi. To есть o'ta olasanmi degan paytda siz mana CPdan biznesga o'tmoqchisiz. Siz hozir CPda $1000 topib olsizda, manba biznesingiz, biznes uruvingiz $300 ga chiqib olish kerak. Nega? Chunki mamutni 8 da mamyoqqa berishingiz kerak-ku o'sha. O'sha ritm mana ana bo'li safe mode deydi, ya'ni risklarni o'rtasini olib turib o'tadigan anaqa layer deydi, o'zbekchasini topa olmayapman. Yo'q, lina. Mana lina bo'lsa, Sloy. Funksiyada, ha? Sloymi? Sloy. Ha, sloy. Bundan o'tadigan paytdagi nuqta mana shu 30% da liniyasida o'tish kerak. Layer deydi. 30% da o'tsangiz, ana energiyangizni CPdagi sarflanayotgan $1000 energiyangiz mana yoqqa o'tib ketib qoladi. Keyin bu 1000 keyin 1300 bilan bu yoqdan boshlanadi. Lekin 300 yurgan bo'lish kerak bu yoqda. Ana tirik qolish nuqtasida sizni farzandingiz ovqat yeyishi muhim. Bu nima degani desa, bu qo'rquvning eng katta tochkasi degani.
keyingi etapdagi narsa $300 olib kelayotgan bo'lishi kerak. То есть mana shanba oddiy ishlayapsizmi, kechasi ishlayapsizmi, nima qilyapsiz? Sizni ko'zingiz yetish kerak u yerda $300 kelayotgani, yurayotgani va shamol bo'layotgani, shamol bo'lib uchvadi varre deganda bundan kutib turgan varre uchirganmiz-ku. Shamol keldi, ko'tar deydi-ku. Ana o'sha paytda o'tadigan nuqtani bilishingiz kerak. Shuni mana intuitsiyani bu ham kerak narsa, lekin hatto o'sha intuitsiya degani parallelni bilib turishingiz kerak-da, shu shamol kelyapti o'sha shamol. Mana shu o'tish kerak. Shamolni o'tkazib yuborsangiz ham parotda. Keyin rosa yugurishingizga to'g'ri keladi. Shtobi tushib ketmasligi uchun faqat yugurasiz keyin. Chunki varreni tushib ketmasligi uchun qarama-qarshilik nimadir kelib turgan bo'lish kerak. Shamol bo'lsa unaqa emas. Turgan joyingizdan ib berib turasiz. Tushirganmiz-ku endi. Просто misolni tushunib olishingiz uchun aytyapman.